Xayrli tong. Xayrli tong. Qanday tezlikda yurganingizni bilasizmi? Soatiga 150-160 mil bo'lsa kerak. Ha. Ha. Bu rostga o'xshayapti. Bu qanday mototsikl o'zi? Raqamlarni ham ko'rmayapman. U Yangi Zelandiyada ro'yxatdan o'tkazilgan. Yangi Zelandiyadami? Men o'sha yerdan kelganman. Unda yo'lda yurishga ruxsatnomangiz bormi? Yangi Zelandiyada bor. Yangi Zelandiyadami? Tushunarli. Nima ham derdim, bizning Nevadada poyga o'ynamang. Tezlikni cheklamasak ham odamlar halok bo'lishini xohlamaymiz. Ha, bu aqlli qaror. Ha, omad tilayman. Sizga ham rahmat. Arzimaydi. Bir, ishlar joyidami? Ha.